Salam, benim ismim Qalandar Şahdır. Ben Data Oku Merkezi'de 3 aydan beri təlim alamam, grafik dizaynerlik yönelişi boyunca. Ben bugün sizlerge Fanta'nın SMM dizaynını yasak kursatmakçıma. Qilib bizning bu Fanta uchun yasalgan SMM postimiz tayyor bo'ldi. Men yasagan bu narsa SMM post hisoblanadi. Bu ishimda PNG formatdagi rasmlardan ko'proq foydalandim. Men birinchi navbatda orqadagi fonni rangini qo'yib chiqdim va keyin yandex.ru saytidan limon va fantalarning PNG formatdagi rasmini yuklab oldim va so'ng oxirida qilgan ishim suvli effekt berish. Oxirida suvli effekt berdim. Bu SMM post nesas men uchun unchalik qiyinlik qilmadi. Buning uchun ustozim Murodbek Karimovga minnatdorchilik bildiraman. 3 oy davomida bizga o'z bilimlarini berdilar. Mening kelajakdagi maqsadim grafik dizaynerlik kasbini yaxshi, mukammal egallab, shu kasb bo'yicha ishlash. Agar siz ham grafik dizaynerlik kurslariga qiziqsangiz yoki qiziqqan bo'lsangiz, sizni Data o'quv markaziga taklif etaman. Bizni kuzatishda davom eting. Men hali kelajakda bundan-da yaxshiroq loyihalar ishlab ko'rsataman. Biz bilan birga qoling.